Madi, kalitni berib ketmasam bo'lmaydi. Bera qolgan. Adasi iltimos ketmay qo'ying. Qo'rqib ketaman. Bola ham qo'rqib ketyapti adasi. Onasi bir marta chiqib keling, kalitni ber, iltimos. Ertadan o'zgaraman. Va'da beraman, onasi, iltimos ber kalitni. Mana keting. Astagfirullah. Shu kelinga ham qiyin bo'ldi-ya. Tabassum chizishga kel, yana meni aldashga. Yana kel, bu safar hammasini ayt, to'g'risini ayt, ichingdagini ayt. Hech bo'lmasa rostini ayt menga kel. Voy Robiya, yaxshimisiz? Yaxshi bo'ldi-ya, sizni ko'rib qolganim. Ukangiz yomon yo'lga kirib ketgandan xabaringiz bormi? Tushunmadim, nima deganingiz bu? Ukangiz hayoti barbod bo'layotganidan xabaringiz yo'q shekilli. Uyingizda har kuni janjal to'polon bo'lib yotibdi. Bechora kelin ham qiynalib ketdi. Kunora uchastkovilar ukangizni qidirib kelishyapti. Qo'shnilar ham aytishyapti, qanaqadir ukangiz dorilarga o'tirib qolganmish. Ukam to'g'risida gapiryapsiz. O'ylab gapiring gaplaringizni. Keyingi safar qo'shnida bayab o'tirmayman sizni. Voy savli, qo'shnilarga yaxshilik ham qilib bo'lmaydi. Assalomu alaykum. Doniyor akam qanilar? Siz kimsiz?